Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan Toshkent mashina bozori Matiz narxlari bilan tanishamiz. Qanunda boshladik. Toshkentda oq Matiz sotiladi. İkinci qo'l mashina ekan. Yili 2014-yil, 287 ming kilometr yurgan. Probegi toza mashin, 4 ta balon yangi qo'yilgan, metan gazi o'rnatilgan. 4200 dollar deyilyapti. Yana savdolashasizlar, kelishtirib beradi. Bo'lgan ma'lumotlarni egasiga telefon qilib so'rab olasizlar. Telefon raqami 99lik kod bilan 818-02-08. Matiz avtomobili sotiladi, rangi oq, yili 2008-yil, 150 ming kilometr yurgan, probegi 3500 dollar deyilyapti, yana savdolashib kelishtirib beradi. Xo'sh, bu kapotida va krilosida ozgina kraskasi bor, qolgan joyi toza, bir qo'l haydalgan mashina. Hadavoy motorlariga javob zo'r turibdi. Qolgan ma'lumotlarni egasi bilan gaplashib bilib olasizlar. Telefon raqami 676-79-77. Idealni turgan yangi Best Matiz bor. Deyarli tuzuk haydalmagan. Yili 2018-yil ekan, 28 ming kilometr yurgan, probegi 5700 dollar turibdi. Pachka mashina ekan. Yo'g'inga telefon raqami 99lik kod bilan 879-11-88. Bu Matiz ayol kişi haydagan ekan, idealni turibdi. Bir qo'l haydalgan mashina. Yili 2010-yil, 262 ming kilometr yurgan, probegi halol probeg. Avtomat korobka, benzinda yurgan mashina. Telefon raqami 97lik 480-50-35. Oq rangda Matiz avtomobili sotiladi. Yili 2003-yil, 2700 dollar deyilyapti. Pioner magnitofoni bor. Bir yil avval kapital remont qilingan. Mashina sakediskga qo'yilgan. Bo'lgan hamma ma'lumotni telefon orqali so'raysizlar. Telefon raqami 97lik kod bilan 747-50-10. Best Matiz sotiladi, rangi oq, yili 2010-yil, 4000 dollar deyilyapti. Kraskasi toza, kichkina petnolari bor ekan, undaqa udadi yo'q. Mashina holati ideal holatda turibdi. Telefon raqami 99lik kod bilan 845-21-23. Oq Matiz sotiladi. Yili 2016-yil, 3800 deyilyapti. Olex'da reklama bergan, nomeri yo'q. Faqat o'zlariga bog'lanishlar mumkin.
Matiz sotiladi, rangi qora, yili 2009-yil, 251 000 km yurgan, probegi 4000 dollar deyilyapti. Varianti ham gaplashsa bo'ladi, metan o'rnatilgan. Telefon raqami 99lik kod bilan 619 24 70. Best Matiz sotiladi. Yili 2009-yil, 247 000 km yurgan, 3600 dollar deyilyapti. Yana savdolashasizlar. Buni lizingga ham gaplashsa bo'lar ekan, Vikupga arendaga. Xo'p, boshidan 1000 dollar berasizlar, qolganini 2 yillik qilib gaplashsa bo'lar ekan. Telefon raqami 97lik kod bilan 906 57 57. $3000 dollarga Matiz bor ekan. Yili 2008-yil, 250 000 km yurgan, probegi narxi $3000 dollar. Qolgan hamma ma'lumotlarni egasi bilan gaplashasizlar, aytishadi. Variantga ham gaplashsa bo'ladi. Telefon raqami 97lik kod bilan 429 69 69. Matiz Sroshni sotilar ekan, yili 2009-yil, 280 000 km yurgan, probegi motor xadovoylari tonla qilib chiqilgan ekan, 1 yil oldin metan gaz qo'yilgan. Narxi 3300 dollar deyilyapti. Yana savdolashasizlar, kelishtirib beradi faqat naqdga. Telefon raqami 99lik kod bilan 993 99 01. Best Matiz sotiladi, rangi oq, yili 2010-yil, 289 000 km yurgan, konditsioneri bor, metan o'rnatilgan. Narxi 3800 dollar deyilyapti. Yana savdolashasizlar. Qolgan ma'lumotlarni telefonda aytiladi. Telefon raqami 97lik kod bilan 460 50 74. Best Matiz sotiladi, yili 2010-yil, 400 000 km yurgan, probegi holati yaxshi, metan gaz o'rnatilgan. Narxi 3300 dollar deyilyapti. Yana savdolashasizlar. Telefon raqami 99lik kod bilan 840 11 33. Sroshni sotilar ekan. Matiz sotilar ekan, yili 2014-yil, 103 000 km yurgan, probegi 4000 dollar deyilyapti. Xo'p, bu mashinaga barter iloji bor ekan. Cobalt yoki Lacetti'ga barter qilinadi, Gentra'mi davlata qilinadi. Yoki variantga ham gaplashsa bo'ladi. Xohlagan variantda kirish telefon qilib gaplashsa bo'ladi. O'zlaring telefon qilib gaplashasizlar. Telefon raqami 99lik kod bilan 843 09 49.